Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve la akibatu lil muttaqin. As-salatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ama ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem mesihlerden ve nabatları dersimizle başlayınız. Ülken dersimizde Hamza ibn Abdülmuttalib raziyallahu anh'ını İslam'a kelganligini gapirib tugatgan bo'ldik. Tashqarida bo'lgan, yani Makkalik bo'lmagan kişilerden birinci bo'lib G'ifor qabilasidan Abu Zar G'ifori roziyallohu anhu iymonga keldi. Abu Zar G'ifori o'g'irlik, qaroqchilik bilan mashhur bo'lgan G'ifor qabilasidan. G'ifor qabilasi Qurayshni, ularni yerlarini o'tadigan va boshqa qabilalarni o'tadigan karvonlaridan pul olishni evaziga, agar pul to'lashmasa, ularni talon-taroj qilib qaroqchilik hisobiga kun kechiradigan qabila. Abu Zar G'ifori haq dinistari. Arablarni butlarga sig'inishligi, ularni bu zalolatidan nihoyatda bir norozi edi. Makkada Quraysh qabilasidan o'zini payg'ambarman deb da'vo qilayotgan bir kishining xabarini eshitganidan keyin ukasi Unays bilan Makkaga keldi. Makkani tashqarisida to'xtab, o'zi qoldi, ukasi Unaysni borib xabar olib keldi. Qani ko'rchi, qanaqa odam, nima deyapti? Unays Makkaga kirdi. Qurayshni Muhammadning dini haqida gaplashlikka qattiq bir manqib bo'lganligidan bexabar Unays kirdida Muhammad alayhisalom haqida Uzoq alayhisalomning dini haqida so'raganida Quraysh uni qattiq kaltakladi. Kaltaklangan holatda hech qanday bir ma'lumot olmasdan akasining oldiga qaytib bordi. Abu Zar o'zi borishga qaror qildi. Unays akasini oyoqlantirib, borib to'g'ri kelgan odamdan so'rab yurmagin. Makkada bu yangi din haqida gapirishlik man qilingan ish ekan dedi. Abu Zar G'ifori Makkaga keldi. Ka'batullohni oldiga o'tirdi. Hech kimga dardini, maqsadini aytishlikka jur'at qilmadi. Chunki kim gapirsa bu to'g'rida, kim bo'lishdan qat'iy nazar albatta uni kaltaklashar edi. Bir kun o'tirdi Ka'baning oldida. 2 kun o'tirdi, 3 kun o'tirdi. Hech kimga gapirishlikka botina olmay o'tiraverdi. Ovqati tugagandan keyin Zamzam suvi bilan kun kechirdi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytganlardek, Zamzam bemor odamga agar shifo niyatida ichsa dori bo'ladi, och qolganga taom bo'ladi, chanqaganga suv bo'ladi deganlar. Ana shu 3 kungacha Zamzam suvini ichib o'tiraverdi. 3-chi kun nihoyasiga yetib borar ekan, Abu Zar G'ifori aytadi, 3-chi kuni kun tugayotganda Alloh Qurayshga, Makka ahliga hammasiga bir qattiq uyquni berdi. Ka'bani oldida mendan boshqa uyg'oq odam yo'q edi. Shu payt ikkita ayol kelib, Isof va Noilaga qarab sig'inib ibodat qilib qoldi. Mana shu Quraysh sig'ingan butlardan ikkitasi Isof va Noila. Qissasini aytib o'tganmiz, Ka'batullohning oldida zino qilishganliklari uchun Alloh taolo ularni toshga aylantirib qo'ygan edi. Keyinchalik Quraysh bularni o'zlariga iloh qilib olib sig'inishadi. Isof bilan Noilaning oldida boyagi ikkita ayol ibodat qilib bo'lishganidan keyin Abu Zar kechi borib so'raychi, ayollar u ya'ni kaltakdan qo'rqmasa bo'laveradi deb hali ayollardan Muhammadni yangi dini haqida nimani bilasizlar? Hali ikki ayol Muhammadni dini nima qilasan? Isof bilan Noila turganda shularga ibodat qilishdi o'rniga kimlarga qarab ketyapsan dedi. Abu Zar, ha nima? Bu bor yo'q ikki odamda zinokor edi dedi. Ular sig'inadigan xudolarini haqorat qildi. Shunda hali ikki ayol baqirib bir dodvoy solib ularni olohasini so'kayotgan kishini ta'zim bersin deb odamlarni to'plamoqchi bo'ldi, lekin hech kim yo'q edi. Ka'bani oldan tashqaroqqa chiqib baqirishuvdi, ikki kishi kelayotgan edi. Hali ikki kishi bu ayollardan nima baqiryapsizlar sizlar dedi. Ha, ana u yerda bir kishi olohalarni so'kayapti dedi. Hali ikki kishi xursand bo'lib ketishdi. Zo'r odam ekan bu. Bu kishi Muhammad alayhisalom bilan Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu edi. Nabi sollallohu alayhi vasallamni ko'rganidan keyin nima maqsad ekanligini aytdi. Nabi sollallohu alayhi vasallam islomga da'vat qildi, islomni qabul qildi. Hamda Abu Zar G'ifori din o'rganishligi uchun payg'ambarimizni oldida qolishlikka izn so'radi. Payg'ambarimiz agar meni oldimda bo'lsa, sizga aziyat berishadi. Abu Zar din o'rganmasam bo'lmaydi, menga o'rgating ilmni deb turganida, undagi ilmga bo'lgan, dinga bo'lgan rag'batini ko'rib payg'ambarimiz mayli, ertaga tong yotganda meni eshigim oldimda turing. Meni eshigim oldida turing. Men uyimdan chiqib ketar ekanman, orqalog'ida ketib boring.
arkamda halusuya kiremem, az gene vaktten ki kireyim dedi. Hakikaten ertesi günü Peygamberimiz arkasından erçip, arkam ibn-i abil arkamda halusuya kirdi. 15 gün şu yerde ilim örgendi. Bir mülahaza kılış gereği. Birinci gün geldi, yok. Bob deyim de kötü olmadı. İkinci gün hem kötü olmadı. Üçüncü gün sabır kılıp oturup, özüge bağlı boyan sebep kılıp otururdu. Allah da Allah, neticeni kendine verdi. Peygamber söyleselerim, özü geldiler. Çünkü bir madde, iki madde bir insan hareketini kılıp, kellemiz geliyor, sure kılmasa, ya bir okşulukumuz kıyım olsa, taşa varması değil ki. Sebabını kılıp oraya biz bilmeyen tamamen Allah da Allah bizim müşkülümüzü asan koyalım. İkinciden, Abu Zer Gıfari radıyallahu anh bu peygamberimizi aldı da 15 gün oturup ilim örgendi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kadırıdı. Bir de dua kıptırıp Abu Zer'ni ilim yıkıp o işte. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem eğer kolunu açıp para verdi yara, Abu Zer'ni oğlum kıyında dua kısa, oğlum bulardı. Keyin bizge, keyin gümmetler gibi bahane bulardı. Ha, ilim okuduysa, sahabalar hemen ilim yıkıp o gendiyse, ha ulan ki asan bu gendi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir de dua buna ilim yıkıp o gendi. Demesliğimiz için Abu Zer 15 gün turup ilim örgendi. Sahabalar ilimsiz bugün, davet kılış için ilim şartmaz dese güde katlı kardeşken bulamaz. Elbette ilim buluştaki şart. İlimsiz davet kılıp bol miydi? 15 gün Peygamberimizden sallallahu aleyhi ve sellem'den Abu Zer Gıfari ilim örgendi. Hem de Mekke'den keter vakti gendi. Ya Resulullah, men ilimge keti, cevap vereyim. Nabi sallallahu aleyhi ve sellem Abu Zer'ge eğer göğden çıkıp kete alıyan bu siz ketiyatı İslam'a kirgenliğinizi buraya etmeyin dedi. Çünkü kim İslam'da ızhar kısa elbette azablanır. Abu Zer yüreğli kişi bu ya. Ya Resulullah Allah'a kasam şehadet kelimesini Kureyş'e ilan kılmaya çıkıp gitmeyeyim ben. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem in demediler. Yani takatiz götürdü mü? Kureyş cemalini dururken de Kabe'ni aldı vardı da balant avazı bulan Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed Resulullah dedi. Kureyş bir pasta cemalinin üstüne taşlanıp tepkiyle vurup geçti. Şimdi Abbas ibn Abdülmuttalib Abu Zer'ni tanıp kaldı da şimdi kucağı alıp adamlardan nereye kalıp tutup gitti. Kureyş, Kureyş esirler yediler. Kimliğini bilesiler mi bunu? Bu gıfardan bu. Kervanlarıyla da amaligini ölesiyle tehmiyeler bunu dedi. Yani eğer Abu Zer'ni vurup koysa, öldürüp koysa, gıfardan kervan ötüme kaladı. Şu bahis Kureyş uruşluğundan toktadı, Abu Zer yurtluğa kaçıp gitti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Medine'ye hicret kıyandıdan ki, Abu Zer gıfari, bana şu vakıyadan 15 yıl geçe kavmini barıp davet kıldı. 15 yıl davet kıldı. Peygamberimiz Medine'de turgan paytida Gıfar kabilesini, teng yarmini, Müslüman bo'lgan holatda Nabi sallallohu alayhi vasallam odamga keldi. İlim o'rgandi, ineye davet qildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam davet etişte devam ettiler. Kureyş bir neçe mette Peygamberimiz bilan bahs hivor qildi, netice bermedi. Keyin yana toplanıştı. Keliler, Muhammed bilan bir bahs qildi. Peygamber sallallohu alayhi vasallamni chaqirishdi, Nabi sallallohu alayhi vasallam rozi bo'ldilar. Kureyş Cemlani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem geldi ki, ey Muhammed, sen özünü Allah'ını Resulü mendiysen. Lekin bizge bir hafta mücize keltirmedin. Hakiki Peygamber bu sen, mücize keltirişin gerek, avvalgi peygamberler yoksa. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, men sizlerge Allah'ın kelamını yap geldim. Degenlere de, ular yok. Bu nasıl bizge kelemez. Senge iman keltirişimizi haklasen, bizge yerden bulaklarını çıkarabilir. Bizni yerlerimizde su yok, cezirede su serap olsun, bağır ağlar köpeysin, bizden bol bol eylik. Binerse körsak seni peygamberliğin işemişimiz için. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bu iş Allah da olanı kolu da. Muhammed sen bizden gene seni kılamayarsan. Hop, senge iman getirişimizi halasın, bizni babalarımızı ölümden kaytar hayat gel. Ölüyle de tırıltırı ver. Onların işi de Husay ibn Kilab olsun. Bu bizim şubhasız en katta sayyidimiz. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ettiler, men ölüyle de tırıltır mıyım ben? Allah tırıltır. Bu Allah'ın işi. Kureyş, talablarımızda cevap veremeyeyim sen. Sen ayıtasan, o da aldım ki, menin aldım ki farişteler kelediysen. Ki biz gibi olmasam, ana şu farişteler de körsak. Keyin seni peygamberliğinle biz işan edik. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, ulanı kör olmayısın aslında. Farişteler nurdan yaradı. İnsan her kança tikilip karamasın, kör olmayıdı. Eğer Allah da Allah körsatçılığını haklamasın. Kör olamaz diye işte.
Ko'rolmaysizlar. Allohning ishi. Quraysh yana aytdi. Sen faqirsan. Faqir bo'lib turib menga ergashinglar deyapsan. Sen boy bo'l. Duo qil Allohga, boy qilsin seni, seni orqangdan eltishlikka, keyin sen haqli bo'lasan. Shunda Nabiy sollallohu alayhi vasallam Allohning ishi boylik bilan bo'lmaydi. İmon bilan, taqvo bilan. Bu johilona o'lchoq. Pullimi? Demak Alloh yaxshi ko'ribdi. Pulsizmi? Demak Alloh yomon ko'ribdi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytayaptilarki, Allohni bandaga bo'lgan rahmati iymon bo'ladi, taqvo bo'ladi. U pulini qancha bo'lishligi farqi yo'q. Johilona o'lchoq. Sen boy bo'lsang, erchidagi oqimdan bo'l. Pulli bo'lsa, ergashsa bo'ladi orqasidan. Kambag'al bo'lsa, hojati yo'q. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytganlar, la tanzur ala man qola fanzur ala ma qola. Kim gapirayotganiga qaramanglar degan Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Nima deyotganiga qaraydi. Ehtimol kambag'aldir, ehtimol yoshdir, haqni gapirayotgandir. Ehtimol kattadir, boydir yoki qandaydir mansabdordir, noto'g'ri gapni gapirayotgandir. Sen bizlarni ey Muhammad azob bilan qo'rqitasanmi? O'zing aytgandek ustimizga balo keltirmaysanmi? Osmonni parcha-parcha qilib boshimizga yog'dirmaysanmi? Nabiy sollallohu alayhi vasallam bu Allohning ishi deb javob berdilar. Shunda Quraysh Allohga qasam, sen kazzobsan. Bizlarga biror narsa keltira olmading. Senga bu so'zlaringni Yamomalik Rahmon ismli bir odam o'rgatyapti. Yamoma shahridan Rahmon degan odam senga o'rgatyapti bu gaplarni. Ar-Rahmon ismini Allohning ismidan deb bilishmasin. So'ngra bu bahs ularni nazarida hech qanday natija bilan tugamaganidan keyin Qurayshning orasidan Abdulloh ibn Umayya ibn Mughira turib, "Ey Muhammad, sen biz aytgan narsani bittasini ham keltira olmading. Bizni talabimizni keltirishga ojiz bo'lding. Endi sen osmon havoga ko'tarib, osmonga uch, uchib bitta kitobni ko'tarib kelib, qo'limga qo'ymaguningcha iymon keltirmayman. Agar shuna qilsang ham sehrgarsan" deyman. Ular Allohni va farishtalarni ko'rsatmaguningcha senga hargiz iymon keltirmaymiz deydi. Shunda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam sukut qilishlikdan boshqa javobni bermadilar. Shunda oyatlar nozil bo'ldi. Mana hozir o'qiymiz, mufassilat bergan sharhni eshitamiz. Ungacha kallamizga bir mulohaza keladi, nima bo'ladi? Shunday qo'ysangiz. Hech bo'lmasa bittasi. Astag'du billah va qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana minal ardi yanbu'a aw takuna laka janna min nakhilin wa 'inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira aw tusqita as-samaa'a kama za'amta 'alaina kisafa aw ta'tiya billahi wal malaa'ikati qabila aw yakuna laka baytun min zukhruf aw tarqa fi as-samaa' walan nu'mina li ruqiyyika hatta tunazzila 'alaina kitaban naqra'uhu qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula fadadala toki bizlar uchun mana shu yerni yorib bir chashma chiqarib bermasang biz senga hargiz iymon keltirmaymiz. Yo sening xurmozor, uzumzor bog'ing bo'lib, uning o'rtasidan yorib daryolar paydo qilmasang, yoki o'zing da'vo qilganingdek osmonni ustimizga parcha-parcha qilib tushirmaguningcha, yoki Alloh va farishtalarni oldimizga keltirmaguningcha, yoki sening oltindan bir uying bo'lmagunicha, yoxud o'zing ko'z oldimizda osmonga ko'tarilmaguningcha, hargiz senga iymon keltirmaymiz. Toki bizlarga o'qiydigan bir kitob tushirmas ekansan, bu osmonga ko'tarilishinga ham hargiz ishonmaymiz. Ayting, ey Muhammad alayhisalom, ey pok parvardigorim, men faqat elchi payg'ambar bo'lgan bir odam edim-ku. Men qo'limdan kelmaydi bu narsa. Alloh taolo keyingi oyatda nima dedi? Alam yarau kam ahlakna min qablihim min qor. Ulardan ilgari necha asrlarni, zamonlarni halok qilganimizni ko'rmadilarmi? Ularga, ya'ni o'sha asrlarda yashagan odamlarga yerda sizlarga bermagan joylarni bergan, ustlaridan samoni, ya'ni yomg'irni serob qilib yuborgan, ostlaridan daryolarni oqizib qo'ygan edik. Ya'ni sizlar so'rayotgan narsalarni avvalgi ummatlarga berganmiz. Bas gunohlari sababli o'shalarni ham halok qildik va ulardan so'ng yana boshqa asrlarni paydo qildik. Senlar so'rayotgan narsalarni avvalgi ummatlar ham so'ragan, berganmiz, lekin iymon keltirmagan, halok qildik ularni. Ey Muhammad, agar sizga qog'ozga yozilgan bir maktub tushursak va uni qo'llari bilan ushlab ko'rsalar ham kofir bo'lgan kimsalar aytadiki, bu ochiq sehrdan boshqa narsa emas degan bo'ladilar. Unga, ya'ni Muhammadga payg'ambarligini tasdiq etadigan biron farishta tushsa edi dedilar.
Agar farishta tushursak, ish tugatilgan bo'lar edi. So'ngra ularga qarab turilmasin. Ya'ni payg'ambar qilib odamni emas, farishtani tushirganimizda farishtani ko'rib turib ham kofir bo'lsa, qirilib ketishligi aniq bo'lar edi. Agar uning payg'ambarning o'zini farishta qilsak ham, uni er kishi qilgan va ularga noaniq holda turgan narsani yana xiralashtirgan bo'lar edik. Agar uni payg'ambarni o'zini farishta qilsak ham, uni er kishi qilgan va ularga noaniq holda turgan narsani yana xiralashtirgan bo'lar edik. Payg'ambar odam bo'ladi. Payg'ambar farishta bo'lish kerak deydi. Agar bu payg'ambar farishta bo'lganida endi ishonardik dedi. Agar Alloh taolo farishtani tushursa, odamlar ko'ra olmas edi. Endi odamlar ko'rishligi uchun u farishtani ham odam qilishlik kerak edi. O'zlari ko'rib angla olmay turgan farishtani odam suratiga kirgizib qo'ysa, yana ularga noaniq bo'lib qoladi. Shuning uchun payg'ambar insondan bo'lgan, farishtalardan emas. Nima uchun Nabiy sallallohu alayhi vasallam ularning talablariga javob bermadilar? Nima uchun mo'jizalar kelmadi? Avvalgi payg'ambarlar mo'jiza keltirmaganmi? Musa alayhissalom Banu Isroilni o'ziga, Misrni o'zida 9 ta mo'jizani keltirmadimi? Har birta kelgan mo'jiza keyingi mo'jizadan kattaroq bo'ldi. Iymon keltirdi Banu Isroil. Dengiz yorib o'tdi. Iymon keltirdimi Banu Isroil? Tog' titrab 40 tasini o'ldirib, yana Alloh taolo qaytadan tiriltirib berdi. Iymon keltirdi Banu Isroil. Nechta mo'jiza kerak edi? Avvalgi ummatlarni mo'jiza talab qilishligi iymon keltirishlik uchun emas, talashib qorishlik uchun o'jarlikdan boshqa narsa emas. Qavm mo'jizani o'zlari xohlagandek talab qilib, shunda ham iymon keltirmasa, qoida shuki, qavm yoppasiga halok bo'ladi. Solih alayhissalomga Alloh taolo mo'jiza qilib tuyani berdi. Mana payg'ambarlarning qissalaridan eshitganmiz, qisqacha takrorlab qo'yamiz. Solih payg'ambarni payg'ambar bo'lsang, sen bizga mo'jiza ko'rsatib ber, deyishdi qavm. To'g'ri kelgan mo'jizani qabul qila olmaymiz. Mana bu tosh yorilsin, ichidan tuya chiqsin, katta bo'lsin, qizil bo'lsin, juni uzun bo'lsin, qonida falon oliy bolasi bo'lsin, bir kun tumshug'ini suvga tiqib, bir kunlik suvimizni ichib qo'ysin. U Solih alayhissalom ularga sizlar aytayotgan narsani duo qilib Allohdan so'rab bersam, iymon keltirasizlarmi? Ular ha deyishdi. Duo qildi, xuddi ular talab qilgan sifatlari bilan tuya chiqdi. Iymon keltirishdimi? So'yib yeb qo'yishdi. Lekin qavm yoppasiga halok bo'ldi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga Quraysh qo'yayotgan talablarni berilsa, shunda iymon keltirmaydigan bo'lsa, Makka yo'q bo'ladi. Va ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba bihal awwalun. Alloh taolo nimaga payg'ambarimizdan so'ragan mo'jizani bermaganligini bayon qiladi. Wa atayna thamuda naqata mubsira fazalamu biha. Va ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Ey Muhammad, mushriklar sizdan talab qilgan oyat mo'jizalarini yuborishdan bizni nima to'sdi? Faqat avvalgi ummatlar u mo'jizalarni yolg'on deganlarigina qaytardi. Samud qabilasiga ochiq mo'jiza bo'lgan tuyani ato etganimizda uni inkor ettilar va oqibatda qirilib ketdilar. Biz mo'jizalarni faqat bandalarimizni halokatdan qo'rqitish uchungina yuboramiz. Mana nima uchun payg'ambarimizdan talab qilgan mo'jizalar berilmadi. Alloh qodir zot, xohlasa berar edi. Lekin Alloh taolo bir hakim zot. Jibril alayhissalom payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning oldiga mana shu bahsdan keyin kelib aytdiki, "Ey Muhammad, Alloh meni sizning oldingizga yubordi. Agar xohlasangiz, bulardan yetayotgan ta'na dashnomlarga sabr qiling. Xohlasangiz, ular so'rayotgan hamma mo'jiza beriladi. Agar hamma mo'jiza berilsa, iymon keltirmasa, Makka yoppasiga qirilib ketadi. Nimani tanlaysiz ya Rasululloh?" Rauf Rahim bo'lgan, qavmiga bir rahmdil bo'lgan Nabiy sollallohu alayhi vasallam qavmining o'jarligini bilganligidan, iymon keltirmasligini ko'rganligidan keyin men sabr qilaman dedilar. O'zlaridan bo'lmasa, shoyat zurriyotlaridan Allohni yakka deydigan kishilar chiqsa. Lekin payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytamiz u, hayotining har birta holatida bizga mukammal ibrat bo'lgan kishi. Qo'lida javob beradigan qilichi bor edi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Indamasdan dashnonni eshitib qopga to'g'irdi. Nimaga? Qavmini pelini bilar edi. Yana bir hiylani qo'llashdi. Nazr ibn Xoris. Qur'onda 7 yoki 8 o'rinda
eskilerden kalgan afsanalar ve qalu asatirul avvalin 7 yoki 8 marta shu oyat tushgan bo'lsa, mana shu Nazir ibn Xorisga bo'lgan javob edi. Nazir ibn Xoris asli Makkalik bo'ladi. Toifda yashaydi. Ko'p sayohat qilganligidan har xil millatlar, qabilalar, xalqlarni tarixi, afsonalari, ertaklari, to'qimalarini ko'p biladi. Uni Toifdan chaqirib kelib aytishdiki, qayerda Muhammad odamlarni to'plab dinini gapirmoqchi bo'lsa, shart turda o'zingdagi afsona xurofotlaringni boshla. Odamlarni Muhammaddan chalg'i. Nazir ibn Xoris ishini boshida bu hiylasi ularga foyda berdi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam da'vat qilmoqchi bo'lsalar, Nazir ibn Xoris turardida o'zini afsonalarini, ajoyib ertak, xurofotlarni aytardi. Endi boshida odamlar jozibador hikoyalar eshitishdi. Keyin vaqt o'tdi, odamlar undan zerikishdi. Nazir ibn Xoris ana shu afsonalarni gapirib turib tugatib bo'lgandan keyin bima Muhammad khayrun minni. Huwa yuhaddis bil asatir va ana uhaddis bil asatir. Muhammadda menda nima oshcha joy bor? U ham afsona aytyapti, men ham afsona aytyapman dedi. Mana shu va qalu asatirul avvalin oyati Nazir ibn Xoris haqida nozil bo'ldi. Shuncha ish Qurayshning shuncha qilgan ishi foyda bermaganidan keyin Abu Jahl sabr qilmadi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, har bitta ummatning fir'avni bor. Bu ummatning fir'avni Abu Jahl, Amr ibn Hishom. Abu Jahl aytdi, bo'ldi, endi sabr qila olmayman dedi. Qo'yinglar, men Muhammadni o'ldiray. Agar Muhammadni o'ldirsam, bana Abdul Muttolib meni o'ldirmoqchi bo'lsa, xolilar himoya qilinglar meni, xolilar tashab qo'yinglar. Farqi yo'q, men Muhammadni o'ldiray, shu mushkulani hal qilay. Quraysh, o'ldir, biz seni albatta himoya qilamiz. Reja bo'yicha Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam namoz o'qib turganida boshini tosh bilan urib yorib o'ldirmoqchi bo'ldi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam Ka'batullohni tavof qilib namoz o'qir ekan, odatda sajda qilganlarida juda uzoq vaqt sajda qilardi. Boshlarini ko'tarmasdan sajdada ko'p turardilar. Nabiy sollallohu alayhi vasallam tavof qilib bo'lib sajda qilishlikka turganlarida Abu Jahl juda katta bir xarsang toshni qo'y ko'tardi, og'irligidan zo'rga qadam bosib keldi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam yaqinlashganidan keyin go'yo bir narsadan qo'rqqandek toshni shunday tashlabdi, qochib qoldi. Qaytib Qurayshning oldiga kelganida, senga nima bo'ldi? Qochib kelding deydi, ko'rmadinglar men ko'rgan narsani. Nimani ko'rding? Umrimda ko'rmagan nihoyatda katta bahaybat bir tuya og'zini katta ochib menga hujum qilib keldi. Ha, aynan qopsan sen dedi. Hech narsani ko'rmading. Bu mo'jiza tufayli Nabiy sollallohu alayhi vasallam mana shu holatda Abu Jahldan bir aziyat ko'rmadilar. Musulmonlarga qattiq azoblar boshlandi shundan keyin. Ular shunday hukm chiqarishdi. Muhammaddan tashqaridan kelgan odamlarni hammasini man qilamiz, gaplashtirmaymiz. Hamda iymon keltirganlarni azoblaymiz. Agar bir qul iymon kelgan bo'lsa, bu qulni azoblash o'zini sayyidining ishi bo'lsin. Agar hur odam iymon kelgan bo'lsa, qavmi azoblasin. Azoblanganlardan Bilol ibn Raboh roziyallohu anhu. Bilol Makkada ulg'ayganida qulini Bana Abdudar o'g'idan bo'lgan Umayyat ibn Halafni quli edi. Iymonga kelganini bilganidan keyin Umayya Bilolni azobladi. Umayya kun issiq bo'lgan paytda Makkani tashqarisiga Bilolni olib chiqib ketib, kiyimlarini yechirib, qaynab turgan qumga yotqizib qo'yardi. Bu yetmaganda kureklarga qamchi bilan urib, qonlarini oqizardi. Hamda yerga yotqizib turib, ustiga 2 yoki 3 kishi zo'rga ko'taradigan xarsang toshni bostirib qo'yardi. Bilol roziyallohu anhu faqatgina ahadun ahad, ahadun ahad deyishdan boshqa narsaga ko'nglini burmas edi. Keyinchalik Biloldan nimaga endi ahadun ahad kalimasini tanlading? Ya'ni Allohning yakkaligiga ishora. Deganda meni azoblashayotganda har xil kalimalarni aytib ko'rdim. Lekin bularni ichida ularni eng g'azablantirgani ana shu ahad ahad bo'ldi. Ya'ni ularni g'azablantirish uchun aytdim deydi. Umayya qattiq azoblar ekan Bilol sabr edi. Azoblab charchab ketganidan Umayya Bilolni turgizib, bo'yniga sirtmoqni solib bo'g'ib, Makkani tentaklar yosh bolalarni qo'liga berib qo'yardi, sodalay berib toshbo'ron qilib urishardi. Aybi Allohning yakkada qo'yganligi. Azoblanganlarning ichidan Banu Muammil urug'idagi bir ayol iymonga kelgan edi. U ayolni azoblashlikni Umar ibn Xattob o'zini zimmasiga oldi. U paytda kofir edi. Bu Banu Muammil urug'idan emas Umar, lekin musulmonlarga bo'lgan nafrati qattiqligidan o'zi tashabbus qildi o'zi. Men azoblayman.
Şuna bir katlı azablardı ki, ayol fakat sabır kılardı. Katlı azablar durup, çarçap tekkeniden tohtap durup, aytardı ki, hali ayol gel, beni keçirip koy, seni azablar şeyden tohtap koy, gelin de keçirip koy. Ben çarçakenimden tohtadım. Ki damar olay, yani azablayma seni. Müslümanlar ki katlılığı şu derecede. Müslümanlar ki en katlı kişiler, Abu Cahil bilen Ömer ibn Hattab. Azablanganların arası da Yasir'in ailesi. Ali Yasir. Nebi Sallam bu hanadanga başarat ettiler ki sabran ya Ali Yasir fe inne mavidakumul cennet. Yasir Amr al-Kindi Mekke'ye bir yukarı koyan akasını başka akalarla yığılışıp istep gelişerdi. Top Şamili koyan akı ülkeleri keçişerdi. Yasir Mekke'de kalar. Mekke'de kalarken Banu Mahzum urug'idan bo'lgan Abu Huzayfa ibn Mug'iranni himoyasiga o'tdi. Ya'ni o'sha davrda odatga ko'ra bitta odam himoyasiga olsa yana yasharadi. Bu Abu Huzayfa Yosirning axloqini, odamgarchiligini, sifatlarini ko'rib yaxshi ko'rib, o'zini cho'risiga Sumayya binti Xibotga uylab qo'ydi. Endi bularning o'g'li mana Ammor tug'ildi. Ammor ibn Yosir Darul Arqamda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni islomni o'rgandi, iymonga keldi, kelib ota-onasini da'vat qilganida hech ikkilanmasdan birinchilardan bo'lib ular ham iymonga kelishdi. Banu Mahzum qabilasi bularni azoblashlikka turdi. Banu Mahzum mana Abu Jahlning urug'i. Ularni azoblashlikda Abu Jahl ustida turdi. Misli ko'rilmagan mehnat va azoblarni soldi. Sahroga olib chiqaradi ularni, kiyimlarini yechirib turib, kun issig'ida temirdan bo'lgan kiyim kiygizib qo'yardi. Temir kızdırdı, badanı küyaradı. Onlarını susuzluk bilen, ot bilen azabla kıynardı. Nebi Sallam şüphayet ötüp yeterkenler, Yasir ailesini azablamakkeni körüp durup, kolada hiç kanıka çağrısı yok, hiç kanıka yardan beramakkeni giden, içleri ezilir Nebi Sallam etediler, ey Yasir ailesi, sabır kılıyorlar, sizlerine elbette boradığın cahiler, cennettir bu. Bu söz, onların kalbine teskin verir. Onlar sabit duruşar. Abu Jahl Sumayyani azoblarken qattiq bir azoblab turib Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni haqorat qildi. Shunda Sumayya ham haqorat qildi Abu Jahl. Qorniga nayzani tiqib Sumayyani qatl qildi. Islomda birinchi shahid bo'lgan musulmon bu ayol kishi. Bu Sumayya binti Xibot roziyallohu anha. Mana shu sharaf u oila uchun o'zi yetarli katta sharafdir. Islom yo'lida birinchi shahid bo'lgan kishi. Buni orqasidan Abu Jahl Yosirni azoblashga yo'ldi. Uni ham qiynab azoblarkan shahodat kalimasini aytib turib, u ham shahid bo'ldi. Ikkinchi shahid bo'lgan musulmon Yosif, Ammorning otasi. So'ngra bu ummatning Fir'avn Abu Jahl Ammorga qarab keldi. Uni shunday azobladi, tinimsiz azoblaganligidan Ammor bu azoblarga sabr qila olmadi. Abu Jahl Allohga qasam, Muhammadni dinidan qaytmasang, uni so'kmasang seni hech qachon tarqamayman dedi. Azobni to'xtatmaganligidan Ammor Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni so'kdi. Abu Jahl bunga ham qanoatlanmadi-da, yo'q dedi. Qo'yvormayman seni. To dedi, mana yerda o'marib ketayotgan hasharotni meni Robbim demaguncha seni hargiz qo'yvormayman. Azobni qattiq qildi, ana shu hasharotni meni Robbim deyishlikka majbur bo'ldi. Musulmonlar o'rtasida Ammor dindan qaytdi degan gap tarqadi. Majbur bo'lgan holatda aytganida. Shunda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni oldiga Mahzun yig'lagan holida kelib, "Ya Rasululloh, onamni, otamni o'ldirishdi. Meni qattiq azobladilar, sabr qila olmasdan sizni so'kishga majbur bo'ldim. Yana hasharotni Robbim ham deyishdi, deyishga majbur qilishdi." dedi. Rauf-u Rahim bo'lgan Muhammad Mustafa sollallohu alayhi vasallam nima dedilar? "Bah. Chidamabsan-da. Bah, meni oldimdan yaqin dedimi? Bizda bo'ladi-yu, bitta xato qilib qo'ysa bo'ldi bu fosiq." Keltin bela cho'raga. Bu munofiq, bu bilan gaplashmaydi. Bitta xato qilib qo'ysa biz nima qilib tashlaymiz? Bu siyratni o'rganishdan maqsad akalar. Ha, shuna bo'lgan ekan emas. Eshitib qo'yish emas. Ibrat olaylik. Xotib ibn Abi Balta roziyallohu anhu payg'ambarimiz Makkani fath qilgani ketayotganda payg'ambarimiz maxfiy qilib hech kimga aytmagan bu haqqa ketayotganligini, faqat yaqin sahobalarga aytgan edi. Xotib payg'ambarimizning sirini sotib qo'yadi. Makkaliklarga xat yozadi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Makka fathiga ketayotganlarida Quraysh bexabar qolsin to'satdan boraylik, urush bo'lmasin degan maqsadda bildirmagan edi birovga. Lekin xotib sotib qo'ydi shu sirini.
Kechirdim payg'ambarimiz. Sababini so'radi. Nimaga bunday qildingiz dedi yo Rasululloh, munofiq bo'lganim yo'q. Makkada sizlarning bolachaqalar qolgan bo'lsa, mol-mulkingizlar, qarindoshlaringizdan qolgan, qarab turishadi. Men Makkaga kelganda odamman. Meni xotin bolachaqam qolgan. Shu xatni yozib olsam, bolachaqamga jinday bir yaxshi muomala qilamikin degan maqsadda yozuvdim. Uzri bor. Men munofiq bo'lmadim dedi. Shunda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Ammar ibn Yosir kufr kalimasini aytayapti. Payg'ambarimizni haqorat qilyapti. Dindan qachlikka majbur qilishganda aytdi shu narsani. Nabi sollallohu alayhi vasallam dedilar: "Ey Ammar, qalbing nima deydi?" Ammar: "Qalbim faqat iymon bilan orom oladi" deb javob berdi. Nabi sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Ey Ammar, agar ular yana seni azoblab, shu kalimani aytishlikka majbur qilib meni so'k desa, yana bir marta so'kib qo'yaver" dedi. Chunki majbur qilib aytilgan so'z u kishini har kim iymondan chiqarib qo'ymadi. Senga necha marta majburlab kufr kalimasini aittirsalar ham, hargiz iymondan ajrab qolmagaysan. Alloh taolodan oyatlar nozil bo'ldi. Aslamu billah, man kafara billahi min ba'di imani illa man ukriha va qalbuhu mutma'innun bil iman, lekin man sharaha bil kufri sadra fa alayhim ghadabun min Allohi va lahum azabun azim. Kim Allohga iymon keltirganidan keyin yana qaytib kofir bo'lsa, Allohning g'azabiga duchor bo'ladi. Lekin kim qalbi iymon bilan orom olgan holida kufr kalimasini aytishga majbur qilinsa, uning iymoniga ziyon yetmas. Ammo kimning ko'ngli kufr bilan, ya'ni dindan chiqib kofir bo'lish bilan yoziladigan bo'lsa, bas unday kishilarga Alloh tomonidan g'azab va ulug' azob bor. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Videoyimiz tez chiqish uchun videoyimizga like tugmachasini bosing. Albatta obuna bo'lishni unutmang.